Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana yangi обзор dagi vitrina ishimiz. Xo'p, seriga har doimgidek oq variantda chiroyli tarzda qilib berganmiz. Bu ishimiz yangi mebel bozori, Sharxon bozorida. Xo'p, bularni razmeriga keladigan bo'lsak, bu boshdan bu boshiga 390, bo'yiga 250, 4 metrga 260 joylarga tushadi. Xudo xolasa, materiallari akril, sifatli. Ko'rib turibsizlar, райкольный akrillarda bo'lgan. Yaxshi мойка lari ichida сушилка lari bor, qoshiq, поддон lari bor, tortmalari davchilik, столешница lari, xudo xohlasa, har doimgidek qalin, yaxshi sifatligidan qilingan. Kimda qiziqishlar bo'lsa, xudo xohlasa, pastda nomerlar qoldiramiz, aloqa chiqarasizlar. 1 metr tepa pastga hisoblanadi pakana metrimiz. Ho'p, bularimizni narxi 3 500 000 so'mdan. Vodiy bo'ylab доставка lar бесплатный holatda qilib beramiz. Shkaflarda полка lari ham полный этаж полка qilingan, chekkalari резина plastmassa, hatto skeletlarigacha резина plastmassa ishlatilgan. Shkaflariga gaz balon joylayman deganlarga bu tarafiga gaz balonga ham joy tashlab ketilgan. Kimda qanaqa ma'lumotlar kerak bo'lsa, aloqa chiqarasizlar.